Men qaranglar, kechasi hech kim sizlarni bezovta qilmayapti. Sen shu oilaning kattasisan. Nima muammo bo'lsa menga chiqasan. Onangni. Ana dum kamidi? Ko'ra olmay qoldim-da shuni. Ana dum kamidi? Yana ko'ra olmay qoldim-da shuni. To'xta. Nima deysan? Nima basharanga tonirovka tortib o'zingni ustiga o'zing o'tirib qayoqqa ketyapsan? Sen nima ishing bor Toshkentga ketyapman? Yo'q, sen meni kimligimni bilasanmi? Eshakni qiynab yurishingni qara. Eshakka sen nima rahming keladi? Hayvonlar himoya qilish tashkilotidanman. QQTdanmisiz? Ha, men gapimni molxonaga o'tadi deb o'ylamadim. Ko'chada ham o'ta. Uzr, brat, men Toshkentga ketyapman. Mijdun nomi savurishni sekretni Bonu bilan gaplashgan, oltiga yetib kelingan, shuni ketyapman, menga qo'y, bildingmi? Toshkentlik Bonuni taniysanmi? Sevaman, Bonuni, shunga ketyapman, qo'y. Qo'y o'chir ovozingni. Bitta gap aytaman, yangangni bilmasin. Meni Bonu bilan tanishtirsan, o'tib ketasan. Bo'lmasa eshak ishtirobini qil, o'zing 15 sutka ketasan, tim bo'lib, kalta paypoq kiygansan. Bunday qilib o'g'limnikini kiyib oldim. Hozir tanishtirib ketsam bo'ladimi, mening ismimni? Nomer bormi? Biroq meni qo'lingizga bering. Ye, bu Bonumi? Abu Bonok. Bono meni jonimku, aylaviku. Bono, Bono, Bono. Chaqirdingizmi Otabek aka? Men seni chaqirgan, mishtimga keltirding, bordim. Men Bono demadim, Bono dedim, Bono. Uf, xo'p. Bono, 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 Bono. Alo? Pasport to'sil ishdan. Ismimni o'zgartirmoqchi edim. Xo'rosh, nima qilmoqchisiz ayting? Bono. Aha, Bono. Familiyangizda bo'ladi? Bono emas. Bono Tizrovna. O'lama, bir paketga suvga spirtni o'zgartirib yubordingizmi?